Nigor opa, mana kecha 9-may xotira va qadrlash kunini o'tkazdik. Bugun 10-may sanasi, yakshanba. Allo doktor loyihasini sal noodatiy tarzda boshlasak. Bugun ko'rsatuvimizni anchadan beri bemorlarga, muxlislarga tabobatdan, tibbiyotdan maslahat berib, jonkuyarlik qilib, fidokorona mehnatlarini taqdim etgan shifokor Aziz Kamilovga bag'ishlasak. Demak, bugungi ko'rsatuv Aziz Kamilovning xotirasiga bag'ishlanadi. Va shu qatorda bir narsani aytmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqda har xil mishmishlarga, gap so'zlarga, hattoki g'iybatlarga ham bugun chek qo'yamiz. Demak, ko'rsatuvni kuzating va biz bilan birga qoling. Aziz Kamilov aytganlaridek, hammasi yaxshi bo'ladi. Klinika ochmoqchiman dedilar-da. Nima qilasiz klinika ochib? Bu shundoq ham bemorlaringiz ko'p-ku desam, puli bor odam bo'ladi, puli yo'q odam bo'ladi. Hammani qabul qilmoqchiman. Birovni qo'liga qarab, necha pul berar ekan deb qaramagan inson edi. Xalqi dardi bilan yonadigan, ichidagi borini berishga harakat qiladigan insonni 100 yilda bir kelishini men tasavvur ham qila olmayman. Alloh rahmat qilsin, azman hayotim saqlab qo'ygan. Shu basendan tortib olganda mana birinchi davolagan insonni onamlar bo'lgan. Rahmatli odamlar. Uyga kechqurun keldi, oldimga chiqdi. Hamma anaqalarini vipiskalarimni ko'rdi, naznachenelar yozib berdi. Ertalab soat 4da akam telefon qildi. 4da shunaqa Aziz berib qo'ydi. Qanaqa berib qo'yasiz Azizni? Men yugurib chiqdim. Ketadigan men edim, ketmaydigan ketdi. Bugun mana bormiz, ertaga yo'g'imiz bo'lishimiz mumkinligini saboq berib ketdi-da. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingizga yozib oling, bu dunyo o'tib ketar deydi-ku. O'ngga qara, chapga qara, qancha mozor, qancha maqbara. O'shaning uchun unutmanglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Allo doktor efirda va meni yonimda aynan o'zlari tibbiyotdan boxabar bo'lgan inson Aziz Kamilovning padar buzrukvori ishtirok etmoqdalar. Shu qatorda amakilar shu yerda, qadrdon do'stlari, eng yaqin sherigi, hattoki o'g'illari, eng qadrdon insonlar shu yerga jamlanishgan. Bez emas, chunki yaxshi insonlardan yaxshi nom qoladi deyshadi. Qarangki, Aziz Kamilov shunday insonlardan ediki, har doim sportni, to'g'ri ovqatlanishni, yaxshi maslahatlarni berib borardilar. Allo doktor loyihasida biz bez emas padar buzrukvorlarni taklif etganimiz. Doktor Musakova, bilasizmi, bu inson ham tibbiyotdan xabarlari bo'lgani uchun haligi olman tegi olma tushadi deyshadi-yu. O'zlari ham farmatsevtika sohasida ish olib borib, ko'p yillardan beri ko'pgina shogirdlarni chiqargan insonlardan ekanlar. Ya'ni ziyoli insonni farzandi ham ziyoli bo'ladi deyshadi. Shunaqa. Hojidoda xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hayotning qonun qoidasi shu ekan, kim qachon ketishini yaratganni o'zi biladi. Ozgina Aziz akani eslamasak bo'lmaydi, sababi Instagram tarmog'imga ham juda ko'p insonlar yozishdi. Men ularning oldilariga bormoqchi edim. Kech qoldim, menga beminnat maslahatlarni berardilar, hattoki bir tiyin pul ham so'ramasdilar degan so'zlarni eshitdim. Men mana shu ijtimoiy tarmoqda yozgan barcha muxlislarga o'z tashakkurimni izhor etmoqchiman, sababki ular bee'tibor emas. Demak, biz berayotgan ma'lumotlardan bahramand bo'lishgan. Bolali paytlardan eslaylik Aziz akani. O'g'lim. Alloh rahmat qilsin, xudo kerak ekan, bilmasdim shu orqasini olib ketib qoldi. Bir pasda to'satdan hech qanaqasi yo'q edi. O'ziga yaxshi qarardi. O'zi to'g'ri ovqatlanib, to'g'ri qilardi-ku, lekin qisqa ekan. O'zim 6-aprelda sayohatga chiqib ketdim. Endi bu planlashtirilgan edi. Shunda chegaradan o'tyapmiz. Menga Dilobar telefon qilib, Nigor opa, Aziz akamlar o'tib qoldilar dedilar. O'shada mashina qotib qoldim. Hali ham mana hozir hamma yog'im jimillashib, yig'lashimni ham bilmayman, reaksiya qanaqa qilishni ham bilmayman, chunki menga rostdan ham juda ham qattiq udar bo'ldi. Juda kam vaqt bu insonni bilgan bo'lsam ham, shu yuragimda shu qoldilar bular. Men bir narsani aytmoqchiman, yaxshilar, ijtimoiy tarmoqda o'sha kommentlar deymiz, ana shu qismida hattoki Aziz Kamilovni o'sha maxsus sahifalariga va shu qatorda
Milliy TVni Allo doktor sahifalarini tagiga ko'pchilik yozishganda o'zlari shifokor bo'lib turib qanday qilib inson bilmasdan turib shu holatga kelib qolishi mumkin. Yo nimadirga amal qilmaganmilar degan so'zlarni eshitdik. Yaxshilar, Aziz Kamilov ichmaganlar, chekmaganlar va shu qatorda sport bilan muntazam ravishda shug'ullanib borganlar va bir narsani aytmoqchiman, ma'lumot sifatida. Bu inson reanimatsiyada, ya'ni jonlantirish bo'limida ishlagan va navbatchilik bilan hayotini kechirgan. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, ko'pgina shifokorlar buni yaxshi bilishadi. Navbatchilik bir kun dam olsa, bir kun ishlaydi, to'g'rimi Nigor opa? Shunaqa. Endi u Kechasi ham bilan uxlamaslikka to'g'ri keladi. uxlamaslikka to'g'ri keladi. Keyin Azizjonni shunaqa bir fe'llari bor edi, yuridan ishlardilar-da. Men juda ko'p muloqotda bo'lganman-da. Mana Nigor opa, bilasizmi, bitta bemor keldi-da, qarang-da. Voy, yuragida yurak infarktga o'tkazibdi, boshi qibdi. Bu ozmaysizmi? Shunaqa yuridan har bitta bemorga nima deydi hali? Qo'l uchida qaramaganlar. Ular bilan gapirmasak bo'lmaydi loyihasida uchrashganmiz-da. Men Aziz akani shifokorligini bilmaganman. Hattoki yollardagi shifokorlar ham kechirasiz, siz sportchimisiz deyishyapti. Endi ikkalamiz ham sport bilan shug'ullanamiz, kulib qo'yaptilar. Keyin bitta shifokor qaradilar-da, siz UFC'chimisiz dedilar. Shunaqa holat ham bo'ldi-da. Kimdir bokschimisiz dedi. Men aytdim, odam qaysi soha vakili ekan? Juda ham bir Chiroyli boshlari edilar. qalin, jiddiy qarash bilan govdali qarab turibdilar. Keyin ko'rsatuvga kelgandan keyin men Aziz Kamilovman. Og'ir va o'ta og'ir bemorlar bilan ishlovchi shifokor deb o'zlarini tanishtirib, keyin o'sha yerda anchagina suhbat qilganmiz. Keling, bir meni kontentim uchun ikki og'iz gapirib bering deganlar. Keyin undan keyin men ularni Shirchoy dasturiga taklif etganman. To'g'risini aytish kerak, ko'pchilik ajablangan, juda ham bir boshqacha odam ekanlar. Qanaqadir hislatlari bor ekan. Nurligidilar, nurli. Yuragidan gapiryapti-yu, lekin shifokorga ham o'xshamaydilar. Aslida bir kino aktyorlarga o'xshaydilar yoki qaysidir hislatlari sportchilarga o'xshaydi. Odamlar ajablanishgan. Hattoki bir ikkita bizni boshlovchilarimiz ishonishmagan bu insonni shifokorligiga. Insondan xotira o'lmaydi. Insonning xotirasi yashaydi. Uni qilgan ishlari yashaydi. Uni yaxshiliklari yashaydi. Insondan faqat yaxshilik qoladi deyshadi, to'g'rimi aka? Nima dedingiz? To'ppa-to'g'ri. Yaxshiligi juda ham, yana bittasini aytmoqchiman. Bu kechalari o'g'ot og'ir betoblarga qaraganda yetardi-da. O'rtog'im bugun bitta inson jon berish, jonlantirish bo'limida jon berayotganda bu ham diniy taraflama, ham dunyoviy taraflama, ham tabobat, ham tibbiyotdan ilmi bor edi-da. Jonlantirish bo'limida men bu bemorga mana shunaqa aytdim. Iymon kalimasini aytib jon berdim men inson. Men tepasida bo'ldim. O'rtoq menga necha aytganida men voy Aziz, shunaqangi savob ish qilibsan o'rtoq derdim-da. Shunaqa voqealar menga aytib berganini men o'zim guvohman-da. Ko'p muloqotda bo'lardik, juda ham ko'p. Endi har kuni desa ham bo'ladi. Ko'rishmasak ham telefonda. Bundan bir mana shu 25-yil dekabr oylarida uzoq vaqt gaplashdik. Gapimiz bir o'limga keldi. O'lim to'g'risida gaplashib keldi. Shunda tasavvur qil deyapti. Uxlading deyapti. Ertalab turmading. Nima qilasan deyapti. Nima bo'ladi deyapti. Mana shu gapni bir dekabr oyida gaplashganmiz bu temada. Odam uxlagan paytida o'zi bir o'lim bilan baravar holatda bo'ladi o'zi bu narsa. Gapirgan bu narsani. Uxlading, turmading, bu gapni menga ham aytgandilar-da. Nahotki shifokor o'zini davolay olmadi degan savolni ko'p berishyapti-da. Mana shu narsaga nuqta qo'yish masalasida bir narsani aytmoqchiman. Uyquda ketdilar. Shunaqa Uyquda ketdi, uyquda ketdi. Uyquda. Chunki men birinchilardan chiqqan odam bo'ldim. Menga telefon bo'ldi bir 10 ta kam to'rlada. Aziz nomeridan shunda bittada oldim. Aziz akam masalari bo'lmayapti. Skurini chaqirdik. Dedi bo'ldi, men uje ayollari. Men uje yonma-yon qo'shdim. 1 minut, 2 minut qolmadi. Shunda chiqdim. Skuri bilan baravar kirdik. Ko'rdik holatni. Shunda harakat qildi. O'sha skurida kelgan xodim keyin men o'zimda qarab turdim. Nima qilyapti bunga? Qanaqa harakat qilyapti? Qo'l qilmoqchi bo'ldi, an eshitdi, bo'ldi qora chiqib kattalashdi dedi. Keyin men o'zim ishonmadim birinchi. Ana unisini oldim, qulog'imga tiqdim, yuragini eshitdim, qilinish kerak bo'lgan narsani hammasini qildim.
bundoq kuzatyapman endi holat nima deydi shu gapirgan gaplari hammasi yodimga bundoq kelyaptida bundoq aylanyapti bundoq o'tyapti mandan uxlab ertalab turmaslik haqidagi narsa qazoyi qadar shunaqa ekan qazoyi qadar degan so'z ko'p ishlatardilar azizlar man bir qadarimizda murojaat- shu narsa bor ekan deydi ko'p narsada ko'p gapirardi buni rahmatli onamlarni ham mazalari bo'lmaganda o'sha o'zlari o'sha aytishadiku din tarafdan o'zlari onamlarga aytib turganlarda onajon o'zlari fikrlagan holatda o'z onalariga aytadi onajon gaplashganmiz bu narsa bor hammani boshida kalima qaytaramiz onajon bilasiz ana farishtalar kelyapti onajon qaytaramiz o'zlari bilgan holatda onamlarga aytyaptilar qaytartiryaptilar onamlar ham o'sha jon berayotganda ham akamlarni gaplarini eshitib qaytarib o'zimiz bo'lganmiz o'sha yerda o'rgatganlarda o'z onalariga shuni tushungan holatda onajon gaplashganmiz bu borada siz xursand bo'ladigan joyga ketyapsiz hech ham xavotir olmang faqat shuni qaytaring o'zlari o'sha kalima qaytartirib o'zlari shu boshlarida qarab turganlarda Allo doktor loyihasi orqali murojaat qilmoqchiman ba'zi bir negativ yozayotgan kuzatuvchilar e'tiboriga odamlarga mana shu umri davomida qisqa muddat ichida yaxshilikni tashlab ketish targ'ibotni ko'p qilish yaxshilikka chorlash hammani ham qo'lidan kelmaydi yana shuncha odamni dardiga shifo berib man yana bir bora qaytaraman ba'zi bir insonlar steroidlar qabul qilgan ba'zi bir insonlar alkogol mahsuloti qabul qilgan yo'q bunday holat bo'lmagan mana shuncha odam shu narsani aytyapti va men ham bu narsani tasdiqlayman Aziz aka guvohi bo'lganman Aziz aka ichmagan chekmagan va shu qatorda hech qanaqa steroidlarni qabul qilmagan shu yoshgacha kirib hali biron marta o't betim og'riyapti o't betim anaqa qilyapti degan birorta gapni eshitmaganman agar u narsa bo'lsa endi maslahatlashardiku lekin bunaqa gapni eshitmaganman u doim endi o'zi bilan shug'ullanardi sportga borardi sport bilan shug'ullanardi to'g'ri ovqatlanardi shundan keyin u narsada Hoji dada ismlarini kim qo'ygan mana o'g'il ko'rdingiz o'zim ismini o'zingiz qo'yganmisiz Azizbek deb Azizbekni o'zim Abdulaziz bo'lishi kerak edi o'zi Aziz bo'lib qoldi shunaqa endi er xotin o'zimizni qo'ygan anaqamiz edi bolaliklarida sho'x bo'lganmilar sho'x bo'lgan endi judayam sho'x bo'lgan ko'pchilik otalar onalar niyat qilishadida farzandim katta bo'lsa mana bu yo'ldan ketadi mana bu yo'lni egallaydi mana bu sohani yetuk mutaxassisi bo'ladi deb niyat qilishadi mana siz hech o'ylaganmisiz shifokor bo'ladi deb o'ylaganman o'ylagansiz niyat ham qilgansiz niyat ham qilganman man o'zim apteka sohasida farmatsevtikani bitirganmanu lekin o'g'limni doktor qilaman deb demak o'zingiz qiziqtirgansiz hammasiga aziz doktor qilishim o'zim o'shanga doktor qilaman deb niyat qiluvdim shu niyatimga yetdim hozir bu yerda mana amakilari ishtirok etyapti do'stlari ishtirok etishyapti sheriklari o'g'illari mana va xotiralar endi bo'ladiku yaxshi xotiralar bo'ladi aziz o'tishidan masalan 6 aprelda o'tgan bo'lsa 10 kun oldin men infarkt bo'ldim 10 kun oldin 10 kun oldin bu infarkt ham qanaqa bo'ldi man yo'talverdim juda ko'p yo'taldim mana qildim aziz mana shunaqa bo'lyapti desam o'pkangizni rentgen qildiring dedi o'pkamni rentgen qildirdim ko'rdi o'pkangizga o'tib ketibdi deb to'g'risini aytaman azizga anaqa qilmadim o'sha rentgenga tushgan joyimdagi doktorga aytdim yo'talim вообще kuchayib ketyapti desam siz antibiotik olmasangiz bo'lmaydi dedi o'pkangizga o'tib ketibdi chatoq ishingizni tez olishingiz kerak ol jonimdan o'tib ketdi deb o'sha yerda yotib частный klinikada yotib ukol oldim hammasini oldim 3 kundan keyin shunaqa mazam qochdi nafas ololmayapman cho'tim bo'lmayapti bu aziz telefon qilib aziz mazam yo'q desam shatta kelib shunday qildida nima qildingiz dedi bilmayman desam shatta oldida sразу больницаga yotqizib 5-da hamma aka ukalar qarindoshlar yig'ilamiz har birinchi oddiqi mana shu xolalarni o'g'illari ammani
aka ukalar hamma yig'iladi. Shanba kuni больницадан chiqdim. Bormayman anaqaga desam, "Yo, amaki borasiz, o'tirib ozgina yozilib kelasiz." Gapga borib yetib ham bo'pti. Akalarim hech kim bilmasdi uydagilar. Mana shunaqa bo'ldilar. Hamma keyin mendan xafa bo'lishdi. Bo'ldi, amaki xavotir olmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Gapda o'tirdi shu kuni, oddiy kuni kechgacha hamma obedda o'tirdi. Shomgacha o'tirib uyga kechqurun keldi, oldimga chiqdi. Hamma anaqalarim, vipiskalarimni ko'rdi, назначениyalar yozib berdi. Amaki, men o'zim nazorat qilaman. Bir oy ichasiz. Ertalab soat 4 da akam telefon qilyaptilar. 4 da shunaqa aziz berib qo'ydi. Qanaqa berib qo'yasiz azizni? Men yugurib chiqdim. Devor bitta, eshik bor. 3 ta aka ketma-ket turamiz. Bundan chiqsam doktor turibdi. Doktorga ham baqirdim. "Menga qara u buni. Nima qila olaman? Skoriyni ham aytadi. Nima qila olaman?" dedi. Jonlari uzilib bo'lingan. Kechqurun soat 10 da chiqqan. 10 da назначениyalar yozib berdi menga. Men o'zim shu bir haftagacha o'zimga kela olmadim-da. Qanaqa ketadigan men edim, ketmaydigan ketdi. Shuning uchun aytishadi-ku, hamma narsaning ilojisi bor, lekin bu narsaning ilojisi yo'q. O'lim haq. Hammamiz ketamiz. Menga shu yomon narsa ta'sir qildi-da. Qanaqa oxirgi ko'rgan kechqurun menman-da. Kechqurun shunday eshikni ochib chiqdi. Olib chiqing hamma anaqalaringizni, men ko'raman, davleniyalarni o'lchadi, hammasini tekshirdi-da. Mana dorilarni bir oy ichasiz, bir oydan keyin yana boshqatdan EKG qilamiz-da, keyin назначениyani o'zgartiraman deb 10 da chiqib ketdi. Bo'ldi, men yaxshi ekanman, kirib yotdim. Keyingi telefon akamniki bo'lib turibdi-da, shunaqa, mana shunaqa. Mana shu studiyada farrosh ayoldan tortib yordamchi, koordinator, administrator qizlarimiz, jurnalist qizlarimiz, boshlovchi qizlarimiz, boshlovchi yigitlarimiz azizga murojaat qilar. Beminnat maslahat berardilar, men hattoki bilmay ham qolardim. Oybi, men hamkasbim meni oldimga keldi. Hamma maslahatni etdim. Doktorlar yarasa borib yurgan ekan, hech kimga bildirmasdan yurgan ekan-ku bu deb qo'yardilar. Men hayron bo'lardim. Nahot biz birga ishlaymiz, lekin uni kasalligini, bemorligini biz bilmas ekanmiz-ku, lekin ko'rsatuvni ko'rib, azakani maslahatlarini ko'rib, oldilariga hattoki bizaga yetmasdan boradiganlar ham bo'lgan ekan. Endi men hozir mana farzandlarini ko'rib turibman, Abu Bakr holatlari yaxshimidi? Holatlari mendan yaxshi edi. Adam o'zlariga qarash bilardilar-da. Adam ko'proq disiplinani bilardilar-da. Intizom, ha? Intizom. Ularning disiplinalari menikidan ham qattiq bo'lardi-da. Mana do'stlar, Jahongir aka, siz ham endi mana necha yildan beri do'st bo'lgansizlar Aziz aka bilan? Biz endi 90-yil o'sha yerga ko'chib kelgan bo'lsak, yonma-yon bitta devor qo'shnimiz. Sherikchilikda tadbirkorlikni boshlagansizlar o'zi aslida. Ha, birga boshlagan. Yo'qlar bilan birga ishlaysizlar. Yo'qlar bilan birga ishlashib, 24-yil noyabr, dekabr oylarida endi yon qo'shnimiz shunda chaqirdi, eshik tagida gaplashib turdik, shunda aytdi, giyohlar bilan shug'ullanish kerak dedi. Qila olasanmi shuni? Mayli, eblaymiz, qishloq xo'jaligida bo'lsa ko'ramiz, harakat qilamiz. O'rganishni boshladim, o'zim qiziqib ketdim ichiga kirib. Demak, Aziz akani gaplari kirgan holda men o'zim o'rgataman senga hamma narsani. Hamma nima bilmasang hammasini o'zim o'rgataman senga. Men umuman aloqam bo'lmagan. Mana shu 1,5 yil davomida shunaqa daraja o'rgatdiki, shunaqa darajada. Hamma narsani o'zim qiziqib ichiga kirib ketdim. Lekin sog'lig'i to'g'risida umuman unaqa muammo to'g'risida gapirmagan. Do'stlari ishtirok etyapti. Maktabdagi do'stlarimizlar yo bog'chadan boshlaganmisizlar do'st? Biz o'zi qo'shni bo'lganmiz. Ha, qo'shni bo'lgansizlar. Ham qo'shni, biz maktabga 1-sinfga chiqmasdan oldin o'rtoq bo'lganmiz. Shular bilan uyligida katta bo'lganmiz. U bizning uyga chiqardi. Har kuni ko'rishmagan kunimiz bo'lmasdi Aziz bilan. Rahmatli, Alloh rahmat qilsin, umri qisqa ekan. O'tib ketdi-yu, lekin juda ham xotirali voqealar ko'p bo'lgan bizda. Elimiz Ardog'idagi bir okaxonim bilan yaqin edim-da. Bir kun opalari mazasi bo'lmay больницаga yotib qolibdilar. Menga iltimos qildilar, "Ukaxon, mashina shaharda haydashga qiynalyapman. Billa mashinamda billa borib kelib, opam men temir yo'l больницада yotuvdilar. Oka, aytmaysizmi? O'tda meni do'stim bor, o'tda ishlaydi." Dedim-da, "Bo'ldi, billa boramiz" dedim-da. Ketayotgan telefon qildim, "O'rtoq, mana shu akamizni opalari o'sha yerda bemor bo'lib, bechinayotgan ekanlar. O'sha yoqqa ketyapmiz desam, yarim yo'lga kemasimizdan uje tushib, yonidagi hamshiralar bilan tushib, xabar olib, borgunimizcha opalari telefon qilyaptilar yarim yo'lda.
ukaxon bir doktor keldilar. Govdali yonlarida medsestra bilan kelib qo'rqib ketib qoldim. Siz etib, shular opalari sizmisiz deb kelib qoldilar. Siz yubordingizmi? Kim bu doktor? Katta doktor kelib qoldi deyaptilar-da. Ya bizni muxlisimiz ekan, sizga qaranglar, qarayvering dedi. Shunaqa dedilar. Keyin borib xabar oldik, boshqa qildikda, keyin aziz o'rtog'im aytibdi. O'rtoq, bular bilan men muxlis edim. Men yaqin ekansan. Hazil ham qilishyapsizlar, yaqin ekansan. Men bilan shular yaqin qilib okuka qildirib qo'ygin, billa okuka bo'laylik deb qoldi-da. Orada vaqt o'tdi, boshqa qildi. Tanishtirib okukadek bo'lib, billa o'tbetlarga bordik, boshqa qilishdik-da. Mana oxirgi damgacha mendan ham yaqin bo'lib ketishdi ular. Bu o'rtog'im juda ham birovga kirishimli, qo'lidan kelgancha yaxshiligini ayamagan o'rtog'im edi-da. Birovga kimdan kim taniydi, tanimaydimi? Kim murojaat qilsa, sog'lomlashtirishmi, sport bo'yichami, nima qo'lidan kelganicha yordamini ayamaydigan inson edi, shifokor edi. Birovni qo'liga qarab, necha pul berar ekan deb qaramagan inson edi. Yaxshi xislatlari juda ham ko'p edi. Sinfdoshim Aziz Komilovni, o'rtog'imcha beg'ibor. Umrining oxiri so'nggi nafasigacha ilm bilan izlandi. Ilm. Hoy, sal dam olgancha yo'q, ilm olishim kerak. Hech anaqa kibr degan narsa bo'lmagan. Deganami, kemu demasdi-da. Kim bo'lsa, maslahat keraksa, bo'ldi, analiz javobini tashladirdi. 5 minut o'tmasdan javob kelardi. Mana bu yo'nalish qilgan. Hammasi deb oilamiz bo'yicha hurmat qilardi. O'sha beg'ibor do'stlarimiz orasida ham 24/7 ishlardi-da. Begona insonlar ham yozib qolsa, Telegram bot bo'ladimi yoki Instagram orqalimi, o'sha narsani ham bee'tibor qoldirmasdan analizni tashlang derkanlarda, analizni shundoqqina tekinga yana javobini yozib, nima shifo bo'lishini aytib yuborar ekanlar. Haligi odamlar ba'zi birlari, mana muxlislarimiz ichida ham ko'pchilik bizni kuzatyapti. Men Aziz Kamilovni juda ham o'g'limda yaxshi ko'rardim. Bora olmay qolgan paytim bo'ldi. Boraman deb o'zimga va'da berdim, bora olmadim. Men nima demoqchiman bu narsa bilan? Agar kimdir bilan o'sha ixlos qilgan odamingizni oldiga bormoqchi bo'lsangiz, hozirroq boring. Erta kech bo'lishi mumkin-da. Men hozir shuncha eshitilgan gaplardan esimga tushib ketdi. Bizning oilamiz Farmon bibini kinosi bo'lardi-ku. Momenti bor, o'tirib hamma chu bola chaqa shunaqa oilada katta bo'lganmiz-da. Rosa anaqada men bu savolingizga men javob beraman. Birinchi davolagan insoni onamlar bo'lgan. Rahmatli odamlar. Men ham o'zim hamshiralikka o'qitishganda, endi men ham o'sha paytda ukol qilamiz. Onamlar kasal bo'lib, ukol qilamiz desa, Aziz qo'li yengilroq deb qo'yardilar. Rahmatli onamlar. Institutga kirgandan boshlab xirurgiyada, yangi toshmiyda medbrat bo'lib ishlagan. O'sha paytdan boshlab ishlab, bitta narsani o'rgansa oxirigacha yetkazishga, dorini yo'nalishida emas, tabiiy yo'nalishda harakat qilardi. Odamlardan kelib chiqib harakat qilib o'qib o'rganardi-da. Bizga ham aytardi, tashlanma. Anaqa butib ketadigan anaqa hayotda unaqa qayg'urma deb ko'p o'qitirardi. Kasalni davolagandan ko'ra oldini olaylik derdi. Akam bolaliklarda qanaqa bo'lganlar? Bolaliklarda. Bolaligida to'g'risini aytsam juda sho'x bo'lgan. Bolaligida ham biz endi rovesnik hisob bo'lganmiz-da. Endi 5 ta amakim, 2 ta ammam bor. Endi hammamiz yig'ilganda hammamizda teng qurilib olamizda. 81, 82, 83. Mana shunaqalardan 6 tami, 7 tamizda. Endi o'shalarning ichida eng sho'xi ham akam bo'lgan. Juda sho'x bo'lgan, juda anaqa doimiy ravishda gap eshitadigan ham o'sha bo'lgan. Maktabda qanaqa o'qiganlar? A'lochi bo'lganmi? Kimyoda? Juda. Men Kamilovni singlisi bo'lganman. Albatta men. Maktabda juda a'lochi o'qigan. Faqat ilmga izlanardi-da. Demak, maktab davridan boshlangan. Maktab davridan ilmga izlanardi. Voy, kamroq o'qigansa yo'q o'qishim kerak. Zo'r oshpaz ham bo'lganlar. Ha, zo'r oshpaz. Mana aytishyapti-ku, hozir 24 ga 7 xalqi bo'lgan taqdirda ham odamlarga, oilaga vaqt ajratardilar. Ayniqsa biz qizlar borganda yoki bularga ham tasodifan boramiz, shunaqa mahalda ham ustidan chiqib qolardik. Doimiy ravishda ovqat qilib berardi. Juda shirin, qo'li shirin edilar. Shu qo'llari rosa zo'r edi. Nima ovqat zo'r tayyorlardi? Osh. Osh, ha? Yo, o'zi umuman ovqatlarni zo'r qilardilar.
odamlardan doimiy ravishda nima ovqat yeysiz derdilar. Biz ko'pincha shu tushlik paytida birga ovqatlangan chiqardikda Hojizoda. Ishtahalar zo'r edi. Birinchi, ikkinchi, albatta salat ko'proq bo'lishi kerak derdilar. Biz bilan birga ovqatlanib, biz bilan birga kulishib, hazillashib, maslahatlanib berib, mana karomda bor, klichat ko'p bo'ladi-da. Mana shuni olinglar, ol deb qo'yardilar. Bitta qoshiq olganda go'dalinglar. Biz xijolat bo'lardi-yu salatdan olganida, bitta olganda katta qoshiq bilan olib iste'mol qilganlardi. Yo to'xtab tur, olsangiz bir anaqa bo'lmasin. Yo ol deb qo'yardilar. Mana ovqat maslahatini to'g'ri berardi hammamizga. Kamroq yeyish kerak derdi. Kesib biza kamroq yesini ko'p berdi. Nexan ko'p yeyapsan, bangi ko'taradi deb qo'yardi. Sizlar kamroq yeyinglar deb qo'yardi. Oilasiga vaqt ajratardi. Doimiy ravishda o'zini hamma narsasini joy-joyiga qo'yardi. Ayniqsa rahmatli onamlarni dunyo go'zali derdi. O dunyo go'zali deb qo'yardi. Rahmatli anaqaga onamlarga qarab. Yoningizda singlingiz. Bir o'g'il, ikkita qizimiz o'zi. Bir o'g'il, ikkita qiz. Qizimiz. Bu kichikroq, 5 yosh kichikroq bu bizda. Akamdan 7 yosh kichkina. Erkatoy shular. Bunga nisbatan juda anaqa ehtiyot, juda buni yaxshi ko'rardi. Avvallarda bu bizdan kichkina bo'lganchina ham anaqa qilardi. Matlu keldimi? Matlu qani? Matludan xabar. Mendan ko'p xabar olganman-da. Gohida g'arligim kelardi. Men bitta narsani o'zimga saboq bildim, aytgan ham bo'lardim. Bir og'iz eslamas ekan, hech bo'lmasa eslamas ekan. Akajon yaxshimisiz? Akajon bormisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? deb bir og'iz yozib qo'yish ham bu bitta anaqa ekan. O'zim uchun saboq bo'ldi-da. Kech bo'lsa ham saboq bo'ldi-da bizga. Bugun mana bormiz-ayu, ertaga yo'qmiz bo'lishimiz mumkinligini saboq berib ketdi-da. Esimda juma kuni bir syomka jarayonini amalga oshirdik. 4-aprel sanasi edi. Agar xabaringlar bo'lgan bo'lsa, juma kuni soat 7 dan boshlandi. Ya'ni 19:00 da biz syomka ishlarini boshladik. Birinchi tasvirga olish ishlari 8:30, ya'ni 8:30 gacha davom etdi. Orada 30 daqiqa tayyorgarlik ishlari, keyingisi 9 dan 11 gacha, 23:00 gacha shu yerda bo'ldik. Nimagadir shoshdilar. Nimadir aytmoqchi bo'lib shoshdilar. O'sha kuni psixolog kelgandi. Psixolog bilan juda ko'p narsani gaplashdik. Psixolog aytdiki, insonni tanasidagi og'irlikni ko'pincha mana bu holatda olamiz. Ya'ni o'zingizni bosiq, og'ir qilmoqchimisiz? Ya'ni asabiylashgan holat. Mana bu mashqni ko'proq qiling degan so'zni aytdilarda. Aziga bitta narsani esladilar o'sha joyda. Men og'ir bemorlar bilan ishlagan paytimda nimagadir orqamni silashadi. Qarang deyaptilar. Ikkalamiz gapimiz bitta joydan chiqdi. Demak, xalqimizda kattalar yelkamizga qoqib qo'yishi bejimas ekanda, ular bizni og'irligimizni olishar ekan degan so'zni ikkalamizni ham kallamizga bitta payt kelib kulib bordik. Hozir aytmoqchi bo'lgan narsamni aytib turibsiz Aziz aka. Bitta narsani o'ylayotgan ekanmiz. Demak, xalqimizda buvajonlarimiz, buvijonlarimiz, hojizoda, hojonalarimiz kelgan paytimizda omonmisan deb orqamizga urib silab qo'yishi bizni og'irligimizni olishi, bizni depressiya holatidan chiqarish usuli ekan. Aziz aka, siz qanaqa odamlar turiga kirasiz? Biror narsani eshitgan paytingizda og'ir bosiqlik bilan ichingizga yutasizmi yoki baqirib chiqarib yuborasizmi dedim. Aziz aka aytdilarki, men ichimga yutaman dedi. Men bitta narsani bildimki, shuncha payt ishlagan bo'lsak ham bir marta bo'lsa jahllari chiqmadi dedi. Bir marta Aziz Kamilovning og'zidan so'kish yoki norozichilik kayfiyati yoki jahl, har xil odamlar keladi, har xil bemorlar keladi, og'ir insonlar kelib qoladi. Lekin men tasvirga olishlari ham bir xillarda kech boshlanadi. Ba'zi bir shifokorlar kech qoladi yoki o'zimizda ham issiqjonimizda ba'zi bir holatlarda kech qolamiz. Mana hozir Dilrabo singlimiz ishtirok etyapti. Bizni o'sha Allo doktor loyihamizda koordinator vazifasini bajaradilar. Men har doim Dilraboga ba'zi bir vazifalarni yuklayman. Aziz aka bilan muntazam ravishda bog'lanib turib, Aziz akaning vaqtlari ko'pincha o'sha jarrohlik amaliyotiga kirib ketardilar. Ba'zi bir payt o'sha operatsiyam bor yoki bemorim bor yo bora olmayman deya gapirardilar. U gaplar menga yetib kelmas. Ko'pincha Dilrabo eshitardi buni. Dilrabo Aziz aka juda ham yaxshi inson edilar. Shu oxirgi ko'rsatuvimiz 4-aprelda yozilgan ko'rsatuvimizda life hack qilib berardilar doim hamma ko'rsatuvimizda. Shoshdilar o'sha kuni. Qayergadir juda shoshdilarda. Bugun life hack qilib bera olmayman, Dilrabo dedilar. Keyin voy Aziz aka, life hack qilmasak bo'lmaydi, qilib bering
dedimda, keyin layfhak qilib berganlaridan keyin singlim faqat xafa bo'lmang-a, Dilrabo faqat xafa bo'lmang-a, iltimos dedilarda, har safar shunaqa jahllari chiqqan paytda keyin kechirim ham so'rardilarda, ketib ham Dilrabo faqat xafa bo'lmang, xo'p xafa emassiz-a dedilar. Juda yaxshi inson edilar. Joylari jannatdan bo'lsin. Ohoni tinchlantiruvchi damlama. Mana bu misr atirguli hisoblanadi. Qarang, 3 donasini shundoq solasiz. Buni o'zini davrida shohlar, qirolichalar damlab ichishgan. Shundoq solasiz, 20 minut damlaysiz. Mana shu damlamani kechqurun ichadigan bo'lsangiz, yotishdan oldin 5 kun yoki 7 kun juda ham asab sistemasini tinchlantirib, stressdan chiqarishga yordam beradi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz onajoningiz Aziz aka va singlingiz bordilar. Opam borlar. Opangiz borlar. Turmushga bergandinglar yaqinda. Aziz Kamilovning xonadonlari to'y bo'lgan 2025-yil, adashmasam, 2025-yil oshga aytgandilar bizni hammamizni. Mana otangizdan sizga aytilgan bir motivatsiyalar bo'lganmi? Mana bo'ladi-yu. O'g'lim mana bunaqa inson bo'lgan. Mana kim bo'lmoqchisiz? Men oxirgi marta shu meditsinaga qiziqib qoldim-da, ozgina. Shu adam bo'lmay qolganlardan keyin men davom etiraman deb turib oldim. Shu aytdingizmi otangizga? Yo'q, aytolmadim shu gaplarni faqat. Lekin qiziqayotdi o'sha payt. Ha, qiziqardim ozgina. Keyin adam ham aytardilar-da, "Yo'q, sen eplolmaysan" derdilar. Chunki mas'uliyati bor edi. Undan yiroq tutardilar bizani meditsinada. Interyer dizayner sohasida ishlab ko'rasan, o'qitaman dedilar o'shanda. Xo'p dedimda, haqiqatdan ham interyer sohasi zo'r kasb bo'lib chiqdi. Menga yoqdi. O'zim xohlaganimdek bo'lib chiqdi o'zi. Motivator edilar-da. O'zlari aytmaslar ham bitta qarab qo'yishlari hop deb turib olardi-da bizni. O'tim oryapti, betim og'riyapti, doim qalbidagini aytardi. Juda ham mehribon anaqa bo'lardi. Doim o'zini o'zlari tuzatib, men mana shunaqa bo'ldim, mana shunaqa qilishim kerak deb. Yaqinda ham nima oyog'ingiz cho'lonyapti desam, ha, vesimdan og'irroq ko'tarib yubordim deb sal ozgina cho'lovlanib yurdilar. Daru etib darro anaqasini lecheniyasini darro qilardilar. To'g'ri shunda kelardi, yuzingizga gapirardilar. Shuni tomonlama juda ham anaqa edilar. Noto'g'ri ish qilayotgan bo'lsa, shart aytardilar, "Mana bu ishing noto'g'ri, mana bunaqa qilmagin" derdilar. "Mana shu ishingni mana shunaqa qilsang, mana shundoq zo'r bo'lasan" derdilar. Adamniki juda ham mehribon edilar. Adam ham bizning uyimizda juda ham kitob ko'p. Adamlarni katta devorda juda ham kitoblari ko'p bo'lgan. Ichimizda eng kitob ko'p o'qiydigan odamlardan keyin akam edilar-da. Biz endi bu yerda ozgina vaqt mobaynida, mana shu endi bir yarim yil bo'lsa kerak, tanishganimizga. Meni xayolimda bu inson bilan men o'sha bir 10 yil, 20 yildan beri birga muloqot qilaman. Mana bo'ladi-yu inson o'zini родные люди deydi-yu ruschasiga. Mana shunaqa inson edilar-da. Xuddi meni 10 yildan beri biladigandek, "Nigor opa, mamta mamnaqa dedingiz, mamta mamnaqa dedingiz, bopladingiz, zo'r qilyapsiz, xalqdan chiqqansiz, yurakdan gapirasiz" derdilar. "Azizjon, siz ham xuddi shunaqasiz" deb ikkalamiz bir-birimiz bilan gaplashardik. 2 minut, 3 minut vaqtimiz bo'lardi. Shu 2-3 minutni ichida shunaqa ko'p ma'lumot olardik bir-birimiz bilan. Shu energiya olardik-da. Mana shunaqa inson edilar, shuning uchun yonlarida o'tirib olardim-da. "Oybekjon, yonimda o'tiring, Nigor opa, bitta ko'rsatuvdi, xachabi" desalar, "Yo'q, Azizjon, yonlarida o'tiraman" deb. Shunaqa bir energetikalar juda kuchli edi, juda ham bag'rilari keng inson edi-da. "Azizjon, men sizni ukam dedimsam, ular menga opajon, men sizni opam dedim" deganlar-da. Men hozir yana bitta insonni mehmonimizni taklif etmoqchiman. Ajoyib shifokor, ajoyib psixolog, ajoyib dietolog Shoir opa Isoqova tashrif buyurganlar. Aziz akani juda ham yaxshi biladigan insonlardan bittasi. Qarsaklar ostida ularni kutib olamiz. Keling Shoir opa. Endi bugun Aziz akamni yaxshi samimiyat bilan eslayapmiz. Avvalambor hamdardligimni qabul qilinglar. Bularni olamdan o'tganlarini eshitganda men chet elda edim. O'sha oxirgi 4 kunim qanaqa o'tdi men bilmayman.
chunki biz ko'p gaplashardik, ko'p maslahatlashardik. Bironta bir nima bo'lsa agar nima bo'ldi mana bu mijozimizda mana bunaqa deb ko'p maslahat qilardikda. Tashqaridan qaraganda juda qattiqqo'l, qahrli odamdek ko'rinardi-da aslida. Lekin ichi shunaqa yumshoq, shunaqangi bir qo'li ochiqda. Esimdan chiqmaydi, keldim, rastarovka yog'ini chiqargan ekanlar. Bu meni yog'im dedim. Ha, yo'q, bo'ldi opa dedilar. Indamasdan ko'tarib ketdik. Hazillari juda ham bir ajoyib edi. Bunday insonlar 100 yilda ham menimcha kelmaydi. Bu darajadagi salohiyatli, ilmli, tajribali, xalqni yaxshi ko'radigan, xalqqa dardi bilan yonadigan, ichidagi borini berishga harakat qiladigan insonni 100 yilda bir kelishini men tasavvur ham qila olmayman. Chunki juda ham xalqni yaxshi ko'rardi. O'sha bor bilimini o'sha haligi nima deyman, oxiriga bir kuchi qolguncha ham yetkazishga harakat qilardilar. Men aytardimki, buncha shoshasiz. Bilmaganmiz deb biz, voy buncha shoshasiz. Az Kamilov unaqa qilmang. Juda o'zingizga nagruzka beryapsiz desak, yoshmiz-ku opa, endi hozir aytmasak, xalqimizga to'g'ri yo'l ko'rsatmasak, tibbiy savodxonligini oshirmasak bo'lmaydi deydirdilar-da. Ichlarida shunaqa katta vijdon bor edi-da, juda katta uyg'oq vijdonda. Inson sifatida ham o'sha xalqni yuragidan joy olib bo'lganda ijtimoiy tarmoqda o'sha oxirgi 4 kunda yondi-da, Facebookda hamma yozyapti-da, shunchalar ham yaxshi inson bo'ladimi? Voy bizni jonkuyarimiz, bizni to'g'ri yo'l ko'rsatadigan insonimiz, bizga bilim beruvchi, voy ulardan ko'p narsa o'rgandik, iltimos ijtimoiy tarmoqlarni o'chirmanglar, uni davom etinglar, videolarini ko'p tarqatinglar deb. Bu degani o'sha ozgina bir fursatda ham xalqni qalbidan, yuragidan joy oldi. Hammani ham qo'lidan kelmaydi doda. Bunga siz to'g'ri qayg'uli, lekin hamma ham bunday bir zo'r farzandni tarbiyalab voyaga yetkiza olmaydi-da. U juda katta yurakli inson deyman-da, juda katta yurakli inson. Endi bir narsani aytishim kerak. Allo doktor loyihasini boshlayotgan paytimizda bu loyihaga boshqa shifokor taklif etilgandi aslida. U shifokor bilan men to'g'risini aytaman, bir 5-6 marta ko'rishdim. Tortishamiz, olishamiz, ko'rsatuv cho'zilib ketyapti. Tortishamiz, olishamiz, yana ko'rsatuv cho'zilib ketdi. Hech qay demaydi, hech boshlay olmaymiz. Aziz akani gapirmasak bo'lmaydi-da uchratdim. Keyin allo Shirchoyga taklif etdim. Shirchoy taklif etdim-da, mana shu shifokor allo doktor loyihasini boshlovchisi bo'ladi. Mana shu shifokor allo doktor loyihasini yuzi bo'ladi. Juda ham jonkuyar odam ekan. Juda ham sodda gapirar ekanlar. Mana sekin astalik bilan yaxshilar davrasiga yaxshilar yig'iladi-da. Aziz Kamilov kelganlardan keyin doktor Musaqova keldilar. Mana Shoir opa Soqova keldilar. Nafaqat bu allo doktorda, ularning Instagramlari ham juda faol bo'lganda, biz endi уведомленияni qo'yib qo'yamiz, nima chiqarsalar birinchi ko'ramizda. Shunda kirganimizda aytadilarki, "Anu ozdiraman degan ukollarni olib o'lib ketmalaring." Ha. Omalaring uni, yaqinlashma, sen bilmaysanki uni asorati qanaqa bo'ladi. U tanangga ta'sir qilishi, yomon ta'sir qilishi mumkin. Undan ko'ra nafsingni tiy. Shunaqangi bir haligi yumor bilan boyitib, ishoning, har kuni ularning videolarini ko'radigan odamlar bor. Hozir ham yozishyapti, o'sha kommentariyalariga kirib ko'rib kelaman, aytadiki, bulardan o'rganganlarimizni amaliyotga joriy qildik. Qaniydi bu insonni izdoshlari bo'lsa, shogirdlari bo'lsa, yana bir og'riqli endi bizga kim yo'l ko'rsatadi? Haligi go'yoki hech kimsiz qolib ketdik. Tibbiyotda va tabobatda to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan inson edilar. Endi bizni kim qo'limizdan yetaklab olib chiqadi degan bir kommentariyalar borda ko'rsangiz. Endi men hozir yana bitta insonga so'z navbatini bermoqchiman. Karavan guruhini xonandasi Ravshan aka ishtirok etyaptilar. Ammangizlarning o'g'illari edilar. Aziz men uchun ham o'rtog'im, ham akam. Mendan 1 yosh katta. Biz endi yoshligimizdan to'g'risini aytaman, deyarli bir uyda katta bo'lgan, bolalar bo'lganmiz. Qarindosh bo'lgandan keyin yoshligimizdan birga o'tgan. 1-sinfda birga lagerga borganmiz. Shu dam oromgohga lagerga 1-sinfda borganmiz. Hech esimdan chiqmaydi. Bir hafta bo'ldik-da shu lagerda. Shunda men cho'kib ketay deganman. Suzishni bilmasdim. Alloh rahmat qilsin, aziz meni hayotim saqlab qo'ygan. Qarang.
shu basseyndan tortib olganda mani bo'lmasam cho'kib ketardim. Shu lagerda keyin bir hafta turib qochib kelganmiz Aziz bilan. Ha, qochib kelgansiz. Qochib kelganmiz. Hozir mana eslashyapti-da, sho'x bo'lgan. Sho'xlik birinchi o'rinda edi sho'xlik. U juda sho'x bo'lgan. Endi hamma ham yoshligida sho'x bo'ladi-yu, lekin Aziz o'ta sho'x edi. O'sha lagerda ham shu qochib kelish g'oyasi Azizdan chiqqanda. Qochamiz degan, qochganmiz. Keyin hech qachon kimdandir xafa bo'lganini ko'rmaganman. Hech qachon. Hech kimdan xafa bo'lmasdi. Masalan, bir endi bo'ladi-ku, endi hamma xato qiladi, bir ko'niga tegadigan gap gapirib qo'yasizmi yoki endi bizda unaqa holat bo'lmagan-ku. Umuman kimdandir bo'lsa ham bir jahli chiqib, kimnidirdan bir g'azablanib, kimnidirga gapirgan odamligini eslolmayman. Unaqa narsa bo'lmagan. Har doim xushchaqchaq, hammaga qo'ldan kelgancha yordam beradigan inson bo'lgan. Alloh rahmat qilsin. Oxirgi paytda sport zalda 14 yasharli qandli diabet bilan olishayotgan bolani shug'ullantirayotganlarini ko'rdim-da, ajablandim. 14 mi? 15 yasharli yigit oranglarda sportga tortgan odam bo'lganmi? Kimni tortgan sportga? Biz 4 kishini tortgan. Mashinada kelib, eshigimiz tagida poylab olib chiqib ketardi. Aha. Demak, bu sport bilan shug'ullanish bolalikdanmi? Ha, ancha yildan qiziqardi. Bizani ham majburlab, va shu 2 yil oldindan olib borib, o'zimiz yetib olamiz, o'zimiz boramiz, yo'q. Eshigimizdan tagiga kelib, mashinasiga ortib olib ketardi. Qiziqtirib, sog'lom hayot deb, baribir oxirigacha kuchi yetmadi, biz qochib ketdik, taslim bo'lib. Lekin shundan afsuslanamiz. Vaqtida qadriga yetmaganimizga. Qatnashibdi, lekin men eslayman, kichkinaligimizda doim uyda gantel bo'lardi. Doim uyda anaqa bo'lardi, shug'ullanardi. Mana men ham hozir shug'ullanaman. Adam uyimizda gantel va anaqa velosiped bo'lardi. Yoshligimizdan men doim shug'ullanganmiz. Va trenirovочный anaqa turnikimiz bo'lardi. Men shular birga katta bo'lganman. Men katta bo'lganman, sport bilan, akam bilan sport bilan doim shug'ullanganman. Hozir ham shug'ullanaman. O'shaning uchun boks uradigan anaqamiz bo'lardi. Adam bizga hamma shu sharoitlarni qilib bergandilar. Hojdoda bu qiziqish o'zida ham bo'lgan ekanda, sportga bo'lgan qiziqish. Sambo bilan shug'ullanganman. Keyin dzyudo bilan shug'ullanganman. Master sport bo'lganman. Yoshlikdan shunga o'rgatganman o'zim. Eng muhimi yaxshilikni ulashaylik. Tibbiyotga bo'lgan targ'ibot, yaxshilikka bo'lgan targ'ibot. Men bir narsadan juda ham xursand bo'ldim. Juda ko'pchilik so'radi, "Allo doktor, loyihasi davom etadimi?" Demak, bee'tibor emassiz. Demak, biror narsani bizni ko'rsatuvimizdan olyapsiz, o'zingizga kelgan ma'lumotlarni olyapsiz. Bundan juda ham xursandmiz. Allo doktor loyihasi davom etadi va bir narsani aytib o'tmoqchiman. Men xursand bo'ldim. Padar buzrukvorlari, o'g'illari va oila jamoasi rozilik berishdiki, Aziz Kamilovni o'sha Instagramdagi sahifasi Allo doktor loyihasini sahifasiga aylanadi va u yerda ketadigan har bitta ma'lumot Aziz Kamilovni nomidan ketadi. Ya'ni ko'rsatuvimiz oxirida Aziz Kamilov aytganlaridek, hammasi har doim yaxshi bo'ladi. Azizlar, siz Allo doktor loyihasini tomosha qildingiz. 10-may sanasi 9-may sanasi kechagina xotira va qadrlash kunini o'tkazdik. Biz ko'rsatuvimizni Aziz Kamilovni xotirasiga bag'ishladik. Kelganlar, eslaganlar, yaxshilikni olganlar, otalariga, shu qatorda yaqinlariga, farzandlariga biz faqatgina sabrli bo'lishni tilaymiz. Qolganlarga esa sahifani ko'rgan paytda, Allo doktor loyihasini ko'rgan paytingizda duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Va shu qatorda men o'z tashakkurimni Aziz Kamilovni padar buzrukvoriga bildirmoqchiman. Otangga rahmat deydi-ku, sizga kattakon rahmat. Shunday farzandni voyaga yetkazib, mana shunday jamiyatimizga foydasi tegadigan inson bo'lib katta qilib berganingiz uchun, tarbiya berganingiz uchun. Sizni oldingizda ta'zimdamiz. Mana bu qarsaklar va albatta ta'zim siz uchun. Rahmat. Bizani ko'rishni unutmang. Allo doktor sizga tibbiy madaniyatingizni va savodxonligingizni oshirmoqchi xolos. Biz faqat sizni sog'lig'ingizni o'ylaymiz. Siz sog' bo'lsangiz, biz sog' bo'lamiz. Unutmang, hammasi albatta yaxshi bo'ladi.